Ұйқысымны тұқ кілген, ұстымны бұт кілген, қадырымны бұт кілген, сіз хаммадан яқшысыз дады. Ассаламу алейкум. Азиз біздің күзатып түрген мухлислер. Бүгін чит елді, Россияда, әләңгелік саламларыны юрлап түрген. Демак, Санкт-Петербургтен барча фарзандларыны, істәк ниетлеріні Нағматулло отамызге білдіршке тәйір тұрмыз. Азизлер, оларыны бүгін пайғамбар яшылары, 63 яшылар білан мұбарай бұд етерекеміз. Демак, Санкт-Петербургтен Бабуржон, Хафиза, Джонбек, Шохомардон, оғырларыны, табриклеріні кеткізіміз. Азизлер, күзәтшіде давам етін. Демак, айны оқшам палесіде, біз су омборида, демак әзілер, біз Қатақорған тұманы, Сарой Қорған махалласы Құйот көчәсіге істіқамат қылуғычы Нағматулло отамыз қонадолардымыз. Демак, сіз білен біргелікті қалпларыға құван жөлешіміз. Қана әзілер, кеттік телекралардан ұзақлашмай, бітті лайк босып, класс босып көйін. Assalamu alaikum, Aziz Anucho. Mehmon bo'lasizmi? Bizga Qiyot mahallasi 156 uyda istiqomat qilib turuvchi Nahmatullo otamiz kelinglar bo'lmi o'zlari? Mümkün bu sosyal Nağmatullo otamızı bir biz o dakikimiz geldi. Assalamu aleyküm. Kullar mı böyle bilsin? Çakırılmaya mihvamız yok ama soramazsan, izin almazsan kirlendik. Sizi mübareğe bu adetken. Bugün adışımızın 63 yaş. Peygamber yaşları doğru mu? Peygamberimizle ummak bölgen kuningiz mübareğe bilsin. Ömrünüz uzun bulsun. Rızkıyız bütün aziz başınız aman. Kuningiz tavlardan da balat, iman, bud, gurur ise pasalamat bulsun. Biz misiniz kim tamamdan tabrikler geldik? Oğullarım, kızlarım, halacımlarım, şu etkiler tamam. Onlar sizi yatıp başkan mıydı? Yok, havarım yok adı. Bakın başka kişi zamanla girişimize mümkün mü? Benim abim, onu sen. İyi bir, ben ismi Aziz Atacığım. Sankt-Peterburg'da, kimiz bu? Sankt-Peterburg'da, yani Rusya'nın Peter. Kızlarım, oğullarım. Çınolü farzatlarını terbiyelegensiz aslada keçegine maydegime gudek kovarçak oynap, oyuncak oynap yürgen bolalarıyız. Bugün ota bulup otanı, ona bulup onanı kadrige gittik. Biz musafırda bulsaydı, borı davlatım, otam, cennetim, onam. Bu minin onam layıkı icatkarları bir biz üçün bor. Tabrikler mübareğe bot edip gelin. Dedi canım bulan, ona canım aslı bundanım ziyadige arziydiler. Lekir şu bugün onlarını az bulsa da kumanç ilişim kongillerine kursant kılgınız geldi. Bu sizi yönezgin kuşan kurban turş ona canımız. Siz mi bulasınız? Otanları yollarda duvarız. Aziz Atacan bulasın mı bugün? Sankt Peterburg'dan Bobur Juan'ı kemiz. Hafize Ay kızıngiz. Canıbi Juan'ı kemiz. Sizi şöyle kem kurtizge hizmet kılıp türken. Yanizde, hemşe kamar basta turgan Shohimardon Jon, akamizni tabriklarni yetkazgani keldik. İlohim umringiz uzun bo'lsin. Bilasizmi ular sizga qanaqa ta'rif berdilar? Dunyoda 100 ta yaxshi odam bo'ladigan bo'lsa, bittasi dadam bo'ladilar. Chunki dadamda savlat bor. Dadamda g'urur bor. Dadamda iymon bor. Dadamda hikmat bor. Dadamda ibrat bor.
shu mahallamizdagi eng namunali insonlardan biri. O'zini emas, faqat bolasini o'ylab yashagan inson. Jonini hatto bolasiga bag'ishlaydi etgan, eng sarasini bolalarga ravo ko'rgan. Savlatimiz, davlatimiz, g'urur orimiz, qibla gohimiz dadajonimni bugun 63 yoshlik tavallud ayyomlari bilan muborakbod etamiz dedilar. Qolaversa, Hafiz opamiz ancha yillardan buyon chet elda ekanlar, Rossiyada dadamni judayam sog'inganimni yetkazing. Dadamni judayam yaxshi ko'rishimni yetkazing. Dadajonim hammadan ham yaxshilar. Dadam bir dona, onam yagonam dedilar. İlahım umrular uzun bulsun. İcazat bilsiz onları iki mısra şiirleri dip bir izhanları şu şiirlerimizde bayan kılınca okup iştirsem. Tam bir birse keterdim yüzüm durup. Gökhada cahilden yerlerine vurup bugün ise özgü yüklerde yürüm. Dadaçam, atıcam qadringizga endi yetdim men. Ba'zida eslasam shohliklarimni. Kechirmay yurardim hamon o'zimni. Hayot ochib qo'ygach ikki ko'zimni otamni qadriga endi yetdim men. Shunchaki so'z emas ota degani. Suyansang, suyansang suyangan qoya degani. Bildimki ulug' zot ota degani. Otajonim, qadringizga endi yetdim men. Qushyor bo'l, sergak bo'l, deydilar doim. So'zlasa, so'zlari juda muloyim. Sen otamni asr yolg'iz xudoyim, otamni, onamni qadriga endi yetdim men. Dadajon, onajon, sochingizdagi qirovlarga bizni xizmatimiz katta. Gurgun yuzingizga tushgan ajinlarga esa bizni sho'xliklarimiz, beboshliklarimiz katta. Ota bo'ldik otani, ona bo'ldik onani qadriga yetdik. Lekin endi faqat dadajonim, onajonim uchun xizmat qilishimiz kerakligini tushunib yetdik. Axir bularni bo'yliklari emas, birliklarni o'zi bizni davlatimiz. Duyaları ise gururumuz, savlatımız. İlahım, 70'den 30'lar, 80'da onamlar bile sakra, 90'da toklaşıp 100 bile yüzleşsinler. İlahım, başı kurgu, yüzlerden tabasku, lablarından ise kurgu aramasın dediler. Aziz onacan, aziz otacan sizge sağlık tahtı, dünyanın baktığını telerikerler, albatta kelasi yilki shukronali onlarda o'zim ishtirok etaman. Davralarni katta qilib, chiroyli to'ylarni qilib beraman, yubileylarni qilib beraman. Axir otam bilan onam bundan ortig'iga ham haqlilar. Chunki bizni beminnat katta qildilar. Birovdan kam qilmadilar. Shu ko'chada kuyda yuramiz, bizni dadamga o'xshatishadi. Shunday insonni o'g'li ekanligimizdan mag'rurlanamiz. Yaxshiyam Allohim bularga farzand qildi. Biz birovni otasiga, onasiga havas qilmaganmiz, chunki havas qilishga yo'l qo'ymaganlar. O'zlariga emas, faqat bolamga, bolamga, bolamga deb yashaganlar. Axir oy chiqsa ham bolamga, kun chiqsa ham bolamga. Bolamni baxtini ko'rish uchun keldimki bu olamga. Eng sarasini bizga ilibdilar. Hatto Allohni omonati jonlarini ham bizga bag'ishlaydi ichki tayyor bo'lgan dadajonim, onajonim uchun behisob shukronalar va shunday insonga farzand qilgani uchun otamga, onamga tashakkurlarini bildiraman dedilar va e'tiboringizni shu qo'shiqqa qaratishimizni so'radilar.
Nuqta.com taqdim etadi. Aziz nomidan aziz otajon, aziz onajon, sizga ikki dunyo saodati hamroh bo'lsin. Dunyomizdagi eng buyuk ne'matlardan biri yer yuziga Alloh tomonidan yuborilgan muqaddas Qur'oni Karim kitoblarimiz bor. Shukr va ibodatimizning eng chiroyli tuhfalaridan bo'lsin. Aziz onajon, bugun sizni musofirda ko'zlarimda yoshlar bilan mungli suratingizga termilib bugun ming afsuslar bilan ishtirok eta olmaganlardan o'zlarini kechira olmay yurgan sog'inchdan alangalik salomlarni sizga yo'llab turgan Hafiz opamizga, Bobojon akamizga, Jonabi akamizga shu dilingizdan kechayotgan ikki og'iz dil izhorlaringiz qolaversa duolaringizni arvog'on qilib qo'ying. Qayerda bo'lsalar ham
ularni sizni duolaringiz asrasin. Marhamat. Mayli, Xapijon, mana shu Boburjon, Jonbekjon, mana shu cho'llaring, mana shu dadangni juda ham bizdan hurmat qiladi. Shuncha ko'klarni ko'tarib, mana shunday tug'ilgan kuni bilan tabriklagandan uchun katta rahmat. Sizlarga uzoq umr, ishlaringizga rivoj. Mana shu Boburjon nasib qilsa bu yo'llarga to'yingni qidirmoqchi. To'ylaringiz ikki sana nasib qilsa hamma yig'ilib mana shu og'aylar to'yda ketamiz. Mana shunda ham shu mana shu kelib mana shular tabriklaydi nasib qilsa. Mana rahmat sizlarga. Bo'pti. Rahmat. Bu albatta chiroyli niyatlar sizni chegaringizni tomonidan edi. Tomirlarda qoningiz bir haqiqatdan tikon kirsa joningiz birli keyin azizlarim hammani tilagi o'zgachayu otaniki bo'lakcha bo'lar ekan. Shuning uchun baribir shu qalblardagi ikki og'iz bir izhorlarni aytolmay turibdilar hayajonda, lekin shuni bildirish fursatlari keldi. Sizni farzandlaringiz ko'rib turibdi. Ular nishoniga qalbingizdagini bildirasiz. Marhamat. Rahmat bolalar. Rahmat. Umrlaring uzoq bo'lsin. Nimaki niyatlaring bo'lsa niyatlaring erishsin. Barcha rahmat, hamma kelganlarga hammasiga rahmat. Rahmat aziz otajon, ilohim umringiz uzun bo'lsin. Eng yomon kuningiz bugunkidek bo'lsin. Bitta noningiz sinsa ham to'ylaringizda yaxshi kunlarda sinsin. Bilasizmi, bu dunyoni qaytar dunyo deyishadi. Otaga, onaga qilinganini qaytarsin. Qaytar dunyo qaytkanligini qilsin u. Siz nabira ivara chevaralar kamolini ko'rganda faqat ko'zingiz baxtdan quvonchdan porlasin degan niyat bildirdik. Endi shu topda onajonimizni ham ikki og'iz ularga aytar dil izhorlari bor ekan. Uni bildirib qo'yamiz. Marhamat. Qadrlarim baxtimga sog' bo'lsin. Esonmagina bag'rimga kelsin. Rahmat bolalarim. Albatta bu ko'zingizdan chiqayotgan sevinch yoshlari, mehr yoshlari. Hech qachon chaqnab turgan ko'zingizlarda g'am yoshlari yoshlatmasin. Urib turgan qalbingiz esa hech qachon g'am, alam, dard ko'rmasin. Kerak shunday ekan, barcha g'amni, alamni ortga tushib, shukronalik dasturxonlarimizni bezab tursin. Buni shukronalik dasturxonini shirinliksiz tasavvur qilish qiyin deya shu farzandlaringiz nomidan keltirilgan maxsus tortlarimiz bor. Gulnoz qarshagilarda tashkil. Aziz otajonimiz, shashmay turasiz. Bu shoh yallalarni buyurtirib qo'yganmiz. Shu otamlarni yollarga onam ham o'tvasinlar. Davramizga o'rtaga olib bir bularni o'ynaylik. G'ubordan chiqsalar ajab emas. Bugungi kun unutilmas bo'lib tarixga muhrlanib qolsin. Shoh yallalarimiz siz uchun. Ay sana kan
Yardım.